Bu degani uy quradigan ustalar bor ichimizda. Qarang, qana zo'r ish qilyapsiz. Chunki agar niyatingiz yaxshi bo'lsa, sizni bino quruvchilarda faqat insonlarni qalbiga xursandchilik olib keladi. Nimaga? Shaharda, qishloqni, yurtni go'zal qiladi nima? Bino. Bizni sovuqdan, issiqdan saqlaydi, vahshiy narsalardan, yomondan, uyatdan saqlaydi nima? Bino. Uyim bitdi deb xursand bo'ladi. Faqat nima qilish kerak? O'sha ustalar aldamasligi kerak. Ustalardan ham shikoyat ko'paygan. Nima qiladi? Bitta cho'pqat deydi bizda. Taxtadan alohida, temirdan alohida, mixdan alohida, hammasidan bitta odam boylab olgan. Iminni o'shandan oling deydi. Olgandan keyin bunga pul ajratar ekan o'sha odamlar. Bu bo'lmaydi bu. Bu bo'lmaydi. Keyin uyni egasi yo'qligida boshqacha ish qiladi, uyni egasi borligida boshqacha ish qiladi. Bu ham unda pulingiz halol bo'lmay qoladi shunday ustalar. Ustaz ko'p.